Adham Soliyev kelyapti, jim. Yegil deding, qoshingda yegildim. To'ying kuni ko'z yoshingda to'kildim. Adham Soliyev, Adham Soliyev. Seni menga Mohira. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar restoranimizga. Nima buyurtma berasizlar? Hamma narsangizni olib keling. Mana, Adham Soliyev kelganda. Assalomu alaykum. Juda yaxshi hazil qilar ekansiz, akajon, lekin Sharmanda qilmagin, ukajon. Shunday chop chop chop. Qanday bo'ldi? Чёткий mi? Yoqdi degan umiddaman. Hisob 1 million 200 ming so'm bo'ldi. 1 million 200 ming? A, bu Adham Soliyevku. Qanaqa Adham Soliyev? Boyadan beri Adham Soliyev deysiz. Uzum marketda Adham Soliyev emasku bu. Ya aka, Qashqadaryodan Surxondaryoga. Ya qo'yinglar, bu Adham Soliyev emas, o'xshamaydi aka, qarang. A, bu 1 million 200 ming. 1 million 200. Man to'y vaqti man bo'lib qoldi, man to'yga boraveraman, assa o'zing boraverasan. Hop, Murodjon. Eh, qayerga to'yga borasan? Bilib qoldim. Bilib qoldi уже. Подделка etsam-da, bir qandaydir фальшивка ga o'xshaysan. O'xshamayman, o'xshamayman deb. Boshiga aytish kerak shuni. To'kildim to'yingda, Mohira. Tamom bo'ldi odam. O'xshama, to'ylarga o'xshardi-ku. O'xshama, bugun o'xshama. E, bitta g'oya bor e. Ha, San Anvar Sanayevga o'xshab ketsan e. Anvar, manmi? Hı? Bizni birovlardan ne kamimiz bor? Ketdi, ketdi, ketdi.